Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Sog salomatmisiz? Xonadoningiz tinchmi? Taqdirlarni har sonida sizlarga yaxshiliklarni ulashishga harakat qilamiz. O'ylantirayotgan savollarga javob topishingiz, xulosa chiqarishingiz bordi-yu, yo'ldan adashgan bo'lsangiz, o'zligingizga qaytishingiz uchun ko'zgu tutishga urinamiz. Bugungi hikoyamizni ham ana shu maqsadlarda sizlarga havola qilamiz. Hurmat qizim. Salomat bo'ling, ojo. Voy. Ojo, yaxshimisiz? Sizga nima bo'ldi? Voy. O'tirib oling. Keling, ojo. Ko'zim oldi qorong'ilashib ketdi. Voy. Ha, onasi? Nima gap? Aytyapman-ku. Bo'ldi, o'tib ketdi. Qon bosimi tushib ketdi shekilda dash. Suv ichib oling, ojo. Ranglaringiz ham oqarib ketdi. Birdaniga nima bo'ldi senga o'zi? Vahima qilmang dadasi. O'zi shunaqa bo'lib turadi-ku. O'tib ketadi. Kelin. Choyingizga qaroring, nonushtadan tayyorlang bolam. Xo'p bo'ladi. Menga qara. O'zi shu kunlarda juda ham holsiz yuribsan. Bir doktorga ko'rinmasang bo'lmaydi. Hoziroq boramiz. Kerak emas, dadasi. Siz ishingizdan qolmang. Yaxshi bo'ladi. Ishimdan tashvishlanma. Sen sog'ligingni o'ylagin. Mayli. Yaxshilab choy ichib oling. Xo'p, choydan keyin borarmiz. Mahliyo. Labbe. Oyjonga rosa havasim kelyapti. Ha. Adajon bilan oyjon bir-birlariga juda ham mehribon. Ha. Bitta boshlari og'riganiga shifoxonaga olib ketyaptilar dedi jon. Aytmang. Ay, havas qildim. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Kim kimga havas qilyapsan? Ertalab nima qilsa oynani tegida turib ol. Yo, tinchlik dadasi. Oyjon nozgina mazalari bo'lmaganiga Adajon shifoxonaga olib ketdilar. Men bo'lsa Mahliyo bo'lib, havas qilib turibman dadasi. Dadasi, kulishingni qara, onamni mazasi yo'q bo'lsa, nima menga? Voy, xavotir olmang. Shunchaki qon bosimi ko'tarilgan. Lekin o'g'limga aytmagin, duvdilar. Xavotir olmang. Xo'p. Dadamga qo'ng'iroq qilich. Hozir. Xo'sh. Nima gap? Oxirgi paytlarda rafiqam holsiz. Tez charchab qolyapti. Bugun ham bosh aylanib yiqilib ketay dedi. Shunga tekshirtiraylik deb kelgan edik. Ha. Nimani bo'layapti opajon? Unchalik qo'rqinchli emas, lekin xo'jayinim vahima qilib shu yerga olib keldilar meni. Vahima qilsalar? Demak, xavotirga o'rin yo'q. Demak, xo'jayiningiz sizga befarq emas ekanlar. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, ilohim. Opajon, men hozir sizga analizlarni yozib beraman. Qaysi xonaga kirib, qanaqa analiz topshirishlaringizni hammasini ro'yxati bilan yozib beraman. Birma-bir analiz topshirib chiqasiz. Undan keyin javobini olib kelsangiz, men sizga keyin tashxis qo'yamiz. Xo'pmi, opajon? Xo'p, xo'p. Mana opajon. Xonalarni ko'rsatib qo'yganman. Oxirida mammografiyaga kirib topshirasiz, xo'p opajon. Mayli. Xo'p. Rahmat. Qani. Keyin javoblar bilan birga kiringlar, xo'p? Xo'p. Xo'p. Keldinglarmi?
Mümkün mü? Kal. Kana, yengi birer. Qon tahlilleri sizga chiqargan javoblari. Xo'sh, mammografiyadan o'tdinglarmi? Tashakkur. Kurinch. Xo'sh. Xo'sh, opajon. Qon tahlillaringiz yomon emas. Analizlaringiz yaxshi. Ertaga qo'shimcha qon tahlillaringizni ko'raman. Faqat nima faqat? Tinchlikmi? Faqat shu ko'kragingizning bir tomonida kichik bir o'simta bor ekan. Nima? O'simta deysizmi? Ha, bu kichik bir o'simta. Buni aniqlashimiz uchun qanchalik xavfli yoki xavfsiz ekanligini aniqlashimiz uchun qo'shimcha tekshiruvlardan o'tishingiz kerak. Qanaqa o'simda? Yana qanaqa tekshiruv? Xullas, bu xavfli emasmi? Xavfli emas. Hali ochiq bir narsa aytishga tilim ojiz. Uni shuning uchun siz onkologiyaga borasiz. Men sizlarga hozir ro'yxat tuzib beraman. U yerdagilar analiz topshirasiz, analiz javobini bizlarga yuborishadi. Hozir to'g'ri onkologiyaga boraylikmi? Ha, onkologiyaga borasiz. Qani? Xo'sh. Mana bu qon tahlillarini olib, xo'pmi? Xavotirlanmanglar. Bu hali saraton degani emas. Buni qanchalik jiddiy ekanligini bilish uchun tekshiruvdan so'ng bilamiz. Bo'ptimi? Faqat tinchlaninglar, xotirjam bo'linglar. Xotirjam borib topshiringlar. Xo'p? Xo'p. Kayfiyatni ko'taring. Xo'p, bora qol. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Xonimlar. Yaxshi. Yaxshimisizlar? Rahmat. Biz sizga ovqat olib kelamiz. Kechiring. Nimaga? Joyda. Rahmat. Yaxshi ishlab keldingizmi o'zingiz nasrida? Rahmat, rahmat. Oyi, tinchlikmi? Tinchlik bo'la. Sal tobim qochganda shunga hammani kayfiyati yo'q. Oyijon, sizni tobingiz qochishi mumkin emas. Xullas, men dadam bilan sizga vodiydan bitta sanatoriyaga gaplashib qo'ydim. Maza qilib dam olib kelasizlar. Nasib qilsa borarmiz bolam. Mana qara. Bor, ovqatingni yeb olgin, keyin gaplashamiz, xo'p. Ey, yemayman, qornim to'q. Ey, menga ovqat suzma. Ey, menga qaranglar, tushuntirib gapiringlar nimaga? Tashqari chiqqan. Ha, nimaga ikkovlaring ketyapsizlar? Hozir dada. Dadajon, choyingiz bormi? Oy, men hamma gapni eshitdim. Anu doktorlarning hamma gapiga ham ishonavermaslik kerak. Vahimachi bo'lsa, bilasiz-ku. Koshki sen aytgan gap vahima bo'lsa. Xudo xolisa men aytganimni qilib bo'ladi. Ilohim, aytganing esin. Koshki edi. Sen aytgandek vahima bo'lsa. Qani ilohim, tansihatlik, tinchlik, xotirjamlikka bergin. Amin.
Alo. Aleyküm assalom. Kızım yaxshimisan? Rahmat. O'zing tinchmisan? Nega xavotir olasan bolam? Xavotirlanma. Men yaxshiman. Kelinoying biroz oshirib yuboribdi-da bolam. Ayyo yo'q. Ha, bugün dadang bilan doktorga boramiz. Xavotirlanma dedim-ku bolam. Bo'pti. Uydagilarga salomdi. Xo'p qizim. Ha, onas qizingmi? Nima deydi? Kinnoys bilan telefonda gaplashgan ekan. O'yin mazalari yo'q deganiga xavotir qildi. Doktorga bordingizmi dedi. Ha, endi xavotir oladi onasi. Bo'l, tezroq kelib chiq. Avval tahlil natijalarini bilaylik. Keyin seni uyga tashlab qo'yaman-da, o'zim ishga ketaman. Dadasi. Rustam, saraton bo'lsa-chi, nima qilamiz? Jinnimisan? Nimaga bunaqa deysan? Endi yomonlikni o'ylamaguncha yaxshilik kelmaydi deyishadi-ku. Yaxshi niyat qil onasi. Endi bolalardan tinchib o'zimiz uchun yashaymiz deganimizda bu ko'rgiligan bo'lmadi. Yashaymiz onasi. Hali nevaralarimizni to'ylarini ko'ramiz. Siqilmagin. Baribir qo'rqib ketyapman. Bo'ldi, qil bu gaplarni. Tezroq kiyinib chiq. Seni tashqarida kutaman. Bunday. Bizga onkologiyadan tekshiruv natijalari keldi. Xo'sh, nima ekan? Nima desam bo'ladi? Sizlarga oddiy tilda tushuntirishga harakat qilaman. Haqiqatan ham ko'kragingizda o'simta bor. Lekin vahimaga tushmang. U xavfsiz. O'simta deysizmi? Men bunaqa gaplarga tushunmayman, doktor. Siz bizga bor gapni aytavering. Qancha umrim qoldi? Voy. Opajon, bu gapni qayerdan oldingiz? Ha? Bu qanaqangi kasallik ekanligini yaxshi bilaman. Aytavering. Opajon, o'simta degani saraton degani emas. Qolaversa ko'rib turibman. Reproduktiv a'zolari yaxshi. Yomon emas. O'simtani davolasa bo'ladi. Qanday qilib? Operatsiyami? Ayolingizga operatsiya kerak emas. Men yaqinda xorijga borib, malaka oshirib qaytdim. Bunday holatlarda agar ayolingiz homilador bo'lsalar, bu yaxshi natija ko'rsatishi mumkin. Nima? Tug'ish kerakmi? Agar opam homilador bo'lsa, o'simta surilib ketish ehtimoli bor. Bu tibbiyotda kuzatilgan holat. Yo'q. Men farzand ko'rishim mumkin emas, doktor. Nega mumkin emas? Siz tushunmayapsiz. Men quda andalik 4 ta nevarani bo'yman. Shu yoshimda qornimni qappaytirib yuramanmi? Odamlar nima deydi? Opajon, odamlar nima desa deyavermaydimi? Sog'lig'ingizni o'ylasangiz-chi, a? Singlim, bu o'simtadan qutulishning boshqa yo'li yo'qmi? Bor. Kimyoviy usul bilan ham davolasa bo'ladi. Lekin bu to'liq natija beradimi, yo'qmi, bunga hech kim kafolat bermaydi. Nahotki biror yo'li bo'lmasa? Endi dori darmon bilan ham davolab ko'rish mumkin. Lekin bu uzoq davom etadi, deb opacha. Men sizga o'z tajribamdan kelib chiqib, eng yaxshi to'g'ri usulini taklif qildim. O'ylab ko'ring. O'ylab ko'ring. Mayli. Biz bo'lmasam bir o'ylab ko'raylik, singlim.
Albatta, o'ylab ko'rib, keyin mani oldimga kelsanglar, men o'z nazoratimga olib, qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Hech ham tushkunlikka tushmanglar. Bu yomon narsa emas. Ota-bobolarimizda shunaqa chaqaloqlar dunyoga kelishgan, 60 voylar, 70 voylar dunyoga kelgan, to'g'ri emasmi? Kayfiyatni ko'taring. Men sizga yaxshi maslahat berdim, opajon. Xo'p, o'ylab ko'ring. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Xo'p. Mahbuba, nega qolmishsan? Shifokorning gaplarini o'ylab ketyapman. O'sha yerdagilardan so'radim. Tez-tez chet eldan malaka oshirib keladi, yaxshi shifokor deyishdi. Agar o'shalarning aytgani rost bo'lsa, tuzalib ketasan, yaxshi bo'lasan. Gapirish oson sizga dadasi. Endi bobo bu bo'lganimizda ya, uyat-ku. U nimasi uyat? İlgarlari 60 voy, 70 voylar tug'ilgan. Boringi. Sizga gapirish oson. O'zing o'ylab ko'r. O'zingni qiynab kimyoviy muolajalar, ukollar, har xil dori-darmonlar olgandan ko'ra osongina tug'sang qutulasan, qo'yasan. Voy. Sizga gapirish muncha ham oson ekan. Qizimiz tug'ilganiga 20 yil bo'ldi, buni uzatdik. Endi nima? Qizim bilan barobar bo'lali bo'lamizmi? Nima qildi? Men nevaramdan kichini bolaga endi onalik qilishim qoluvdi. Buning nimasi yomon? A? Nimasi yomon? Xudo bersa tug'asan, kasallikdan qutulasan. Buni hali o'g'illaringiz, kelinlaringiz eshitsa nima deydi? Ularga nima deymiz? Ular hech narsa deyishmaydi. Ular bizni to'g'ri tushunishadi. O'ylab o'yimga yeta olmayapman. Baribir juda sharmanda. Bo'pti, ko'p o'ylamagin. Hammasi yaxshi bo'ladi, tamom. Tuzalasan, Xudo xolasa. Xudoning aytgani bo'ladi. Ovqatingiz tayyor bo'lib qoldimi, kelin bo'sha? Oy ha. Oyjon, sizga nima bo'ldi? Suv olib keberaymi? Yo'q. Biroz ko'nglim behuzur bo'ldi shekilli. Oyjon. Ha, onasi? Davolanyapsiz-ku, shungadir balki. Ha. Ichimga bo'lsa kerak. Nima tinchlikmi? Qizim, ishlaringizni qilavering. Yaxshimisiz? Yaxshiman, xavotirlanmang. Ha? Dadasi. Homiladorma shekilli. Rostdan? Doktorga olib borib kelmasangiz bo'lmaydi. Bo'pti, bo'pti, olib boraman. Bo'pti, choy poy ichib olaylik. Ko'lingizga choy chiqqanini qarang. Xo'p, mayli, mayli. Bo'lmasam sen tezroq kiyingib, men ham kiyimlarimni almashtiraman. Bo'l. Bo'l. Keldinglarmi? Ha, keldik. Xo'sh. Opajon, tabriklayman. Siz homiladorsiz. Voy sho'rim, voy toba. Darrova. Voy, o'zim ham sezgandim. Bu nima deganingiz, opajon? Bu degani endi organizmda kurash jarayoni boshlanganda dalolat beradi. Voy, rostdanmi? Ha. Bu juda ham yaxshi natija. Endi o'simta sekin kichrayishni boshlaydi. Bola tug'ilgandan so'ng esa o'simta sekin kichraya boshlaydi. Ilohim, aytganingiz kelsin, doktor. Endi opajon, o'zingizni ehtiyot qilishga to'g'ri keladi. Siqilmaysiz, asabiy bo'lmaysiz. Agar biron maziz bo'lmasa, biron narsa bo'lsa, tez menga qo'ng'iroq qilasiz, xo'pmi opajon? Qon bosimingizni tez-tez o'lchab oling. Xo'p? Xo'p. Rahmat sizga. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga siqilish mumkin emas. Endi o'zingiz xabar olib turasizmi? Albatta.
asabiylashmang. O'zim xabar olib turaman, o'zim xabardor bo'laman, nazoratda bo'lasiz Obijon. To'g'ri, bu yoshda ozgina qiyiroq bo'ladi. Lekin bu kurashdan g'olib chiqamiz, xudo xohlasa. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, xotta rahmat sizga. Xo'p bo'ladi. O'zingiz ehtiyot qiling, yaxshi yash ovqatlaring. Dadasi. Gumonim to'g'ri chiqdi. Bolalarga nima deymiz, sharmanda uyalib ketyapman. Nima berayolasan? Nimaga sharmanda bo'lasan? Bolalarga o'zim tushuntiraman. Voy. Qanday qilib tushuntirasiz? Nima deysiz ularga? O'zim bilaman. Ketdikmi? Ha, mayli. Ketdik. Bugün oshni kim damladi, qizlar? Oyjon, men damladim. Opajon sabzalarni to'rga berdilar. Ha, juda yaxshida. O'zi bu salqin havoda osh zo'r ketadi. Ha, to'g'ri aytasiz, dadajon. Menimcha osh pishguncha biroz vaqt bor, ha? Ha, hozir tayyor bo'lib qoladi. Bo'lmasam, sizlarga bir yangilikni aytishim kerak. Nimaga? Yaxshi. Yaxshi yangilikmi? Ha, yaxshi. Shuni ovqatlanishdan oldim desanglar yaxshi bo'lardi. Xo'p, eshitamizmi? Xo'p, hammalaring onangizning kasalidan xabaringiz bor. Ha, tabii. Onalaringning tuzalib ketishini hammalaringiz xohlaysizlar, shundaymi? Albatta. Shifokor farzand ko'rsa, o'zimda so'rilib ketishini aytgandi. Shunga davolandi. Yaratganing inoyati bilan yaqinda yo ukali yo singilli bo'lasizlar. Ha? Nima jimib qoldinglar? Jiddiy gapiryapsizmi? Jiddiy? Zo'r yangilik bo'pti-ku. Qalayki. Dada. Bilasizmi? Agar shu tug'iladigan farzandingizlar bizga yo'q singil, yo'q uka bo'lsa, agar onamni sog'ayib ketishiga foyda beradigan bo'lsa, biz albatta rozimiz, to'g'rimi? Ey, yashovat o'g'il, boringa shukr. Sendan shu gapni kutgandim, o'g'lim. Faqat mendami? Sen-chi? Ha, rozman. Ha, to'g'ri ukang-ku. To'g'ri. Osh tayyor bo'lgandir? Olib kelinglar, nonni olib kelinglar, hamma narsani olib kelinglar. Ha, bo'linglar. Tovba, hech ham ishongim kelmayapti. Rostdan ham ojon homiladormi-da? Ha, o'zlari aytdilar-u. Uyalmaganlarini qarang. Shuni gapiring. Dadajon, xuddi birinchi marta farzand ko'rayotgandek xursand bo'lib ketganlarini qarang. Opajon, shu yoshda ham homilador bo'lsa bo'lar ekan-da. Bo'lar ekan-da, mana ko'ryapmiz-u. Yo'q, uni qo'shnilar bor. Qarnosh urug'lar degandi. Ularni oldida sharmanda bo'lar ekanmizda. Voy, nega biz sharmanda bo'lamiz? Ana, cholik kampir uyalsin. To'g'ri aytasiz. Toksikoz bo'lganlarda yana ham injiq bu masala bo'ldi-da, ish qilib qo'yjon. Endi ko'ramiz-da, opajon, boshga tushganini. O'zicha operatsiya qildirsa bo'lardi. Ana, qancha odam operatsiya qildirib yotibdi-yu? Chachamayapsizlarmi, qizlar? Oyajon, haligi biz Oyjon, bo'yiga mavzuni gaplashib turgandik. Yangilikni eshitib hayron qoldik-da. Mayli. Hech qisi yo'q. Ha, kelin poshsha. Nima qilyapsiz? Uylarni yig'ishtirayotgandim, ayjon. Ha, yaxshi. Ha, nima bo'ldi yana? Haligi ko'y nima aynib ketdi. Hozir o'tib ketadi.
Ha, endi ayol kişi homilador bo'lgandan keyin mana shunaqa ko'ngil aynishlar bo'lib turadi-da. Hali u yoqda onangizda ham ko'ngillari aynib yotgandir-a? Bilmadim. Anchadan beri onamnikiga borganim yo'q. Ha. Endi onangiz sizga ukami, qizmi tug'ib berish niyatlari bor ekanda? Oyjon o'zi anchadan beri onamning mazalari bo'lmayotdi. Doktorlar ko'krak saraton tuzalishi uchun o'zingiz tug'sangiz, tuzalib ketasiz deyishdi. Bo'ldi. Shu gapni juda ham ko'p gapirdingiz. Endi ayol kishi homilador bo'lgandan keyin bu yoshda qiyinda, endi bolani tuqqandan keyin uni tarbiya qilib katta qilish ham bor. Voy, onangiz tarbiya qila olarmikanlar? Voy, Maryam o'rtog'im telefon qilyapti. Va alaykum assalom. Ha, o'rtoqjon? Voy, yaxshimisan? Yaxshi yetib keldingmi? Charchamadingmi? Qachon kelding? Voy, zo'r yangiligim bor. Haligi qudam bor-u? Ha, voy, kelinimning onasi. Ha. Shu homilador bo'lib qolibdi. Voy. Ha. Voy, tovba. Bizdan 5 yosh yosh ko'tdi. Qizim, yaxshimisan o'zing? Yaxshi. Ahvollaring yaxshimi? Charchab qolmayapsanmi? Yo'q, charchaganim yo'q. Unda nega kayfiyating yo'q? Yo'q, kayfiyatim ham yaxshi, oyijon. Sen mendan nima narsani yashiryapsan, bola? Mazang qochib qoldim ekan deb og'ir oyoq bo'lishimga qaramasdan yugurgilab kelaverdim, bola. Oyo, qaynanamchi. Sizning homiladorligingizni hammaga aytib chiqdi. Qarindoshlarga, tanish bilishlarga shundan biroz siqilgandim. Har gapi birida piching qilib chaqib olyaptilar. Shunaqa degin. O'zlari qani ko'rmaydilar. Singillari kelganda katta bir ammalarni mazasi bo'lmay qopti. Shularni ko'rgani ketishgandi. Ha. Unda kelib qolar. Biratola ko'rib ketarman. Kuyovim o'zi yaxshimi? Rahmat, yaxshilar. Ishlarga qo'y. Ana, kelib qolishdi o'zlari ham. Voy, Qudam Mahbubaxon kelibdilar-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Davo yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Qani, Ilohim. Qadam yetdi balo yetmasin. Allohim bergan nabiralarini, farzandlarini umri bilan, rizqi bilan, qutlu qadamlari bilan bergan, rost bo'lsin. Alloh ayg'i. Voy, kelin boshi. Bu oyizni oldilariga nega hech narsa qo'ymadiz? Hozir bugun pishirgan chiroyli somsalaringizdan qani, tez olib keling qan. Bo'ling. Xo'p bo'ladi, hozir. Bo'la qoling. Opa, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr, o'z yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Rahmat. Opa, eshitdim. Og'ir bo'lmay yuribsizmi? Alloh shifo bersin. Ha. Endi bu yog'iga onayu qiz bir bo'lib, bir paytda farzandli bo'lar ekansizlar-da, a? To'g'risini aytsam, men tug'moqchi emas edim. Sog'lig'imda ozgina muammo bo'lgani uchun shunga majbur bo'ldim. Voy, opa, nega unaqa deysiz? Voy, Xudo sizni farzanddek ne'mat bilan siylabdi. Bu yaxshi-ku, opa. Mana meni qarang. 15 yildan birim farzand kutaman. Hali ham farzandim yo'q, opa. Xudo beribdi, eson-omon qutilib oling. Singlim, siqilmang. Farzand bilan davlatni
ertek içi yok eken. Sizge hem yakşı niyet kılın. Xudo xolisa Allah'ım beradi. Hoppa canım, tilingizdan aylanay. İlohim aytganingiz kelsin. Men 50ga kiramanmi, 55ga kiramanmi? Xudo nasib qilgan bo'lsa, albatta tug'aman. Sizni ko'rib, yana ham umidlarim oshdi, opa. İlohim, Allah'ım niyatlarizga yetkizdirsin. O'zi ijobat qilsin. Aytganingiz kelsin. Opajon, sizni bitta quchoqlasam maylimi? Voy. Sizga ham tezroq bersin Xudoim. Aytganingiz kelsin, opa, sizga o'xshab yuraman. Ilohim. Ha, kelin poşa. Tezlashtira qoling. Mayli, xijolat bo'lmang. Meni qabulimga Qobulova kelish kerak edi. Navbada kelib qolsalar 418-chi xonaga jo'natarsiz. Xo'p, shu yerda bo'laman. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Homiladormisiz? Ha, shunaqa qizim. Shunaqa yoshda farzandli bo'lish katta jasorat. Jasorat bo'lmay qolsin. Majburlikdan shunday bo'ldi-da, qizim. Nega? Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha. Doktorga tekshirtirgani kelganimda o'simta bor dedi. Shuncha ekan. Keyin buni dori darmonlar bilan davolasa ham bo'ladi-yu, eng oson yo'li homilador bo'lsangiz so'rilib ketadi dedi. Shunga endi majbur bo'ldim. Endi mana shunchadan hozir necha qoldi. Ilohim tuzalib keting. Meditsinada shunaqa holatlar ham kuzatilgan. Xudo xolasa eslama o'qitib olsangiz tuzalib ketasiz. Shunaqa gaplar qizim. O'zim ko'cha-ko'yda odamlardan xijolat bo'lib, juda ham uyalib ketaman. Yo'q, xola, uyalmang. Nega uyalasiz? Chunki menga hamma g'alati qaraydi-da. Mana siz ham g'alati qarash bilan keldingiz-ku. Xolajon, mendan xafa bo'lmang. Shifokor ko'rigidan o'tib turibsizmi? Ha, ko'rinib turibman. Bu yoshingizda kichkintoyingiz uchun ham, siz uchun ham kuniga bir soat piyoda yurish sog'lig'ingiz uchun juda ham foydali bo'ladi. Yurib turing, xo'p? Xo'p, shunday qilaman. Mayli, sog' bo'ling, tuzalib ketdi. Meni ham navbatim keldi shekilli. Mayli. Mayli, xo'p. Rahmat qilsam sizga. Xo'p. Opajon, kutirib qo'ymadimmi? Yo'q. Xo'sh, opajon, natijalar yaxshi. Xudoga shukr. Mana o'zingizga ko'rsataman, keling. Avvalgi hajmi, o'simtani va bugungi hajmi. Qarang, homiladorligingiz ancha yaxshi ta'sir qilgan. Balki bola kattayvergan sari o'simta so'rilib ketishi mumkin. Yaxshi. Xudo xohlasa, o'zingizni ehtiyot qiling, opajon. Yana bola kattaroq bo'lavergandan keyin yana bir tekshiruv qo'yaramiz, xo'p? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ko'taring kayfiyatlaringizni. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Xudoyim, o'zingga shukr. O'zing dard berding, davosini ham o'zing ber. Shu yoshimda yana ona bo'laman deb hech ham o'ylamagandim. Lekin senga oson ekan. Har narsaning hikmati borligiga yana bir bor amin bo'ldim.
odamlarının gap sözlerden uyalıp bergan ne'matingni yashirganim uchun meni kechir. Bolajonim, iloha sog'-salomat dunyoga kelgin. Bo'p qoldingizmi? Ha, bo'p qoldim opa. Voy, men ham chikarlarni tozalab chiqdim. Ha, charchamadingizmi? Voy, yo'q. To'g'risini aytsam, Mahliyo, ojonga rahmim kelyapti. Voy, nimaga rahmingiz keladi? Ha, nimasi bechora? Endi shu yoshda majburiyat sabab farzandli bo'lyaptilar-da. Voy, opajoni. Kampirlarga o'xshab gapirib qopsizmi? Ish qilib esalamon qutilib olsin. Bilmasam, nimagadir ojonga rosa jonim achayapti. Opajon, tuqqandan keyin tuzalib ketarmikanlar? Yaxshi niyat qiling. Bilmadim opa, hali bu bola bizga daxmaza bo'lmasa edi. Nimaga daxmaza bo'ladi? O'zi o'qishim bilan bolamga zo'rg'a qarayman. O'zlari qarolmasalar biz qarashimiz kerak bolasiga. Ay toba, sizni nima bugun ari chaqdimi? Nimali, bu gaplarni qo'ying. Undan ko'ra ikkalamiz ojoni duo qilib o'tirishimiz kerak. Bu yoshda tug'ish oson emas. Bolaga qarash masalasiga kelsak, uchta ayol nohatki bir bolani eplolmasak. Voy. Kelinlar qanisizlar? Shu yerdamiz. Suyunchi beringlar. Farzand tug'ildi. Rostdan? O'g'il. O'g'il. Muborak bo'lsin. Oy, mana o'g'il. Voy, dadajon. Tabriklayman. Rahmat. Farzand muborak bo'lsin. A, hoji o'zlari yaxshimilar? Juda ham yaxshi, juda yaxshi. Rusa xavotir olib turgandik. Qaynatma sho'rvamizdan tayyor bo'lib qoldi. Mahliyo bilan ko'rib kelamiz ajonni. Borib kelamiz, bo'pti. Bo'linglar. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi dadajon. Bo'linglar. Mahliyo, a shunaqa turaverasizmi? Tabriklaysiz ham. Rahmat. Hayajonman. Rahmat, ko'p yashang. Bilan bergan bo'lsin. Rahmat, rahmat. Boringlar, tayyorgarlik ko'ringlar. Bo'linglar. Xo'p bo'ladi. Bo'linglar. Jajirligini qarang. Yo'q qoldi. Mayli, muqaddasam ajon. Mayli, oling bolam, ehtiyot bo'ling. Kinnilarim olsin deyapti-da. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ajon, o'zingiz ham qarang, rosa yosharib ketibsiz, chiroyli. Ha, rostdan ham. O'shalaringchi. Voy, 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 voy. Ajonli shekilli. Oysiga boradi shekilli. Jonim bo'ldi. Mana, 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 mana. Ona o'rgasin bola jonim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy. Kimlaringizga bir yig'lab beraydim sizlar. Bo'ldi jonim. Mana onasiga kelganini bildi dedi. Voy jonim bolam mana. Bu kimlaringizga ham boring. Bola. Qani? Jonjiginam. Ha, endi qaynukamizni sizlaymizmi? Qo'llarimizdan kichkina bo'lsa. Ajoyib gapirasizda, Mahliyo. Sizlaysiz-da, albatta. Bo'ldi, bolam. Bo'ldi, bolajon. Kel, onasiga bering. Ona bo'lsin, jonim bolam, jonim bolam. Bo'ldi, bolajon. Xo'sh, kim qanday xulosa chiqardi? O'ylash uchun mavzu bo'la oldimi? Juda soz. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz, azizlar. Xayr, salomat bo'ling.